Assalomu alaykum. Efirda Ozod nazar eshittirishi. Bugungi mehmonimiz geolog olima, hozirda musulmonlarni, inson huquqlarini himoya qiluvchi inson huquqlari faoli Mutabar opa Ahmedova. Mutabar opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana Mutabar opa, O'zbekistonda 2014-yilning eng namunali imomi ko'rik tanlovini respublika bosqichi yakunlari chiqarilib, birinchi o'ringa toshkentlik imom Salohiddin Sharipov munosib topildi. Endi umuman mintaqaviy bosqichlarda 14 ta imom ishtirok etgan ekan. Demak, birinchi o'rinni egallagan Salohiddin Sharipov Toshkent shahar Uchtepa tumanidagi Hazrat Ali masjidini imom xatibi ekan. Mana shu voqelikka bir munosabatingiz sizni. Endi hozirgi imomlarimizni hammasi bir-biridan yaxshi, uni hech kim inkor etmaydi, chunki bizda mustaqillik, ular ham mustaqil. Bilmadim, Uchtepa masjidiga o'sha Salohiddin Sharipov imomlik qilayotgan masjidda azon aytiladimi aytilmaydimi bilmadim, lekin boshqa masjidlarda, masalan bizani atrof o'zida birorta masjidda azon aytilmaydi. Shundan xulosa chiqarish kerakki, imomlar qanaqa ishlayotgani o'zi shu masalani o'zi bilan hal bo'ladi. Endi bularni man masalan nimaga azon aytmayapsizlar degan savolimga shu bizani masjidda imomi javob berdiki, bir kishini, bir xonadonni 2 yashar bolasi azon dovushiga uyg'onib ketib, qattiq cho'chib yig'lab kasal bo'lib qolganmish. Qarangda endi, boring O'zbekistonda hozir hamma musulmonchilikni da'vo qiladi. Masjidga boring, borsa masalan 18 yoshgacha bo'lgan bolalar masjidga kelmaydi. Shuning uchun bir 8-10 ta chol bo'lmasa, nimadan boshqa o'rta yoshlardan boshqa hech kim bormaydi masjidga. Odamlar o'yada namoz o'qishga majbur bo'lyapti. Lekin azon tovushini eshitmaydi. Boring, 15 million aholi ham bilmayman. 5 million aholi masjidga borib yo'q bo'lmasa, u yerda namoz o'qisa, u masvo bo'lishi kerak ekan deb bitta bola uyg'onib ketib, qaysi bitta bolasi uyg'onib ketib yig'lagan ekan, masjidda azon aytilishi mumkin emas ekan. Ana xuddi shunisingani o'sha Salohiddin Sharipov ham xuddi shunga o'xshagan imomdir. Agar Salohiddin Sharipov bu imomlardan ortiqroq bo'lganda o'sha birinchilikka ega bo'lmas edi. Endi oddiy masalan shu tanlovga munosabat kerakmi shunaqa tanlov? Yo'q, keragi yo'q. Tanlovni faqat musulmon haqiqat dindorlarni orasida tanlov bo'ladi. Unda tanlovni kim qildi? Tanlov kimlar tomonidan o'tkazildi? O'zbekiston musulmonlar idorasi qilgan buni, albatta. Endi musulmonlar idorasi qilgan bu narsani to'ppa to'g'ri musulmonlar idorasi kimga bo'ysunadi? Vazirlar mahkamasiga bo'ysunadi, prezidentga bo'ysunadi. Boshqa hech kim o'zicha mustaqil ish qila olmaydi. Masalan, hozirgi mufti kim o'zi Abdullayev, Mustafa Abdullayev deyishadi, uni hech kim ko'rmagan, masalan oddiy musulmon ko'rmagan. Shundan kelib chiqdi, imomlar nimalardan qanaqa imomlikda baho berish so'z bo'ladi. Shu tanlovni xuddi o'sha Muxtorxon Abdullayev boshchiligidagi hay'at tanlovni o'tkazgan. Xo'p, rahmat. Ikkinchi savolni bermoqchi edim. Bitta shu bitta narsani qo'shib ketib, bizlarda hamma musulmon, lekin islom yo'q. Islom deganimda islom dini yo'q, allaqachon yo'qotilgan bizlarda. Hamma musulmon, musulmonchilikni hamma da'vo qiladi, lekin yana bitta narsani qo'shib ketaman shu yerda. Lekin shuni berishingiz kerak, mani o'yimga oyna solgani bir Volodya degan erkak keldi, urush ertagi. Mana shu odamni bitta gapini aytaman. U aytdiki, Muqtabar opa, man bilan birga hammasi 5 vaqt namozga boradigan erkakga ishlaydi. Man shularga islom dini yuzasidan bir necha marta o'sha masjidga borib kelishgan, namozdan qaytishganman keyin. Uni buni so'rayman, o'sha islomiy nuqtai nazardan so'rayman, birortasidan birorta og'iz so'z eshitolmayman, javob ololmayman dedida, manga bir ikkita oddiy musulmonlarga xos taalluqli savollar ular. Man endi javob berdim, unga kerakli javobni berdim. Aytdiki, значит dedi, ani malyashiysan, ne religiozni lyudi dedi. To'ppa to'g'ri gapirdi o'sha Volodya. Mana yana bitta narsa xabar berdik biz. O'zbekistondagi maktab direktori har bir voqeadan militsiyani xabardor qilishi lozim ekan. Kuni kecha O'zbekistondagi 4 ta vazirlik, Ichki ishlar vazirligi, Sog'liqni saqlash, Oliy va O'rta ta'lim, Xalq ta'limi vazirliklarining qo'shma qarori bilan ichki ishlar organlarini qoidabuzarlik faktlari va qoidabuzarlik bilan bog'liq boshqa holatlardan xabardor qilish tartibi to'g'risidagi yo'riqnoma kuchga kirdi. Bunga ko'ra ta'lim va sog'liqni saqlash muassasalari rahbariyati har qanday tartibbuzarlik to'g'risida
militsiyaga darhol xabar qilishi shart. Bunga shart. munosabatingiz qanaqa? Yaxshi, yaxshi emasmi? Ya'ni Endi qarangda bitta qoida buzarlik biz bo'lsa, masalan, o'qituvchi bitta bolani ursa yoki bitta bola giyohvand bo'lsa yoki masalan kasalxonaga kimdir o'sha pichoq urib kelib qolgan bo'lsa, buni militsiyaga xabar berish yaxshi emasmi? Birinchidan shu bolalarni shu darajaga borishiga kim sababchi? Kim sababchi? Masalan, ota-onalari, man Toshkentni nazarda tutib gapiraman, viloyatlarda ota-onalarni o'zi yo'q. Nima xohlasa shuni qiladi, qolgan qutganlari. Sal 15 yoshdan uyog'ini ham olib ketyapti ota-onalari. Xo'p, mana bu maktab direktori har bir voqeadan militsiyani xabardor qilishi degan o'sha normativga munosabatingizda nimani? O'sha hujjatga. Maktab direktori qilish kerak, lekin bular bilasizmi, bu munosabat bilan nima qiladi maktab direktori? Uni shu jinoyat sodir etibdi bu bola deb aytsa, uni anka boradi berilmagan, u bo'yniga musulmonchilikni ilib qo'yadi. San, ha, otang kim bo'lishi edi? Ha, namoz o'qiysanmi? Vaholanki u bola masjidga kirmaydi. Masjidga 18 yosh emas, 20 yoshgacha ham kirmayapti. O'zi masjidga masjidga kim kirayotgan yo'q, faktichki. Bu endi qarangda, kechirasiz, o'sha ochildan boshqa hech kim kirayotgan yo'q masjidga. Masjidni abay tomonda bo'lgan. Endi agar o'shani berish kerak, jinoyatchini ochish kerak. Bitta maktabda 4 8 sinf bo'lsa-da, qarang, o'sha 4 8 sinfda 40 varing 4 8 sinfda 60 ta bola o'qisin. 60 ta 60 ta bolani ichidan 25 ta qiz o'sha qizligini yo'qotib bo'lgan bo'lsa, bokirligini yo'qotib bo'lgan bo'lsa, qanaqa qilib etmasligi kerak? Etsa javobgar bo'ladi. Etmasa yana javobgar bo'ladi. Endi bunaqasiga chiqaribdimi qonunni? Bizni etsa yana balozgirdor bo'ladi, o'qituvchi maktab direktorlari etmasa yana balozgirdor bo'lar ekan. Shuning uchun aytgani ma'qul, etvursin. Bizniki bizdalik bo'lsin. Bu ketib bo'ldi endi, buni tuzatish o'zi qiyin. Qanaqa qonun chiqarishidan qat'iy nazar teskarisiga ketadi. Xo'p, endi O'zbekistonda, mayli, endi uchinchi savolimni bersam, O'zbekiston shu paytlarda bitta siyosiy ma'rakani ichida, ya'ni O'zbekistonda deputatlar saylovi bo'lyapti, O'zbekiston millat vakillari saylovi bo'lyapti. Mahallalarda shularni bir alomatlari bormi? Sizni mahallada mana bu deputat bo'laman deb bir nima bo'ldimi? Nomzod ko'rsatish, partiyani. Xalq umuman, xalq deputat kim? Men hatto qiziqib so'rayman, to'g'risimi? Qiziqib so'rayman, men umuman nima qilmayman, o'zim uchun qiziqmayman. Kim deputat bo'lar ekan, saylov bo'lar ekan, bilyapsizlarmi? Deputatlar bilan saylanib ishlashyapsizlarmi yo kimligini bilyapsizlarmi? Umuman hech kim hech narsa bilmaydi. Umuman hech kim hech narsa bilmaydi. Hamma yo yopiq. Faqat ana radio, televizorda deyishyapti, sayrab yopibdi deyishyapti. Sayrab yopibdi, andod maqtiydi, andod televizorni bitta qulog'ini u programmadan bu programmaga olishda eshitishadi. Hech kim O'zbekistonni eshitmaydi. Buni ochiq man sizga aytaman, O'zbekiston programmasini hech kim ko'rmaydi Toshkentda. Endi qishloqlarda majbur ko'rishga, shu O'zbekiston programmasidan boshqa hech narsasi yo'q ko'radigan. Saylovlarga munosabatingiz qanaqa? Agar nima qilish mumkin edi, yani deputatlar bo'lsa, mahallangizga kelsa nima derdingiz ularga? Masalan, men noqonuniy prezidentini hozirgi o'tirgan bosqinchi insonni men prezident sifatida noqonuniy deb aytaman, tan olmayman. Uni atrofida uni tan olmaganimdan keyin uni hukumatini qanaqa deb tan olamanu, qanaqa qilib uni qo'yib qo'ygan deputatlarni men tan olishim mumkin. Mana shundan siz xulosa chiqarib yubordim. Men umuman bu hukumatni tan olmayman. Bu shuning uchun tan olmayman. Ochiq aytaman bu narsani. O'zlarga ham aytaman, men sallani tan olmayman deb. Shuning uchun hech qanaqasiga, men uchun bu hukumat yo'q, men uchun prezident yo'q, men uchun deputat yo'q. Hech qanaqa, men muomala ham qilmayman, chunki bu muomala qilganingiz bilan bu yerdan bir hech bo'lmasa zarracha bir narsaga ega bo'lsangiz ekan, yo'q hech bo'lmasa savol emas. Siz muomalangizga yarasha muomala ololmaysiz. Shuning uchun buni faqat bu deputat ekan, mahalla raislari o'zgaryapti. Hali yangi o'zgargan bizlar mahalla raisi ikkita ketdi yarim yil ichida. Yarim yil ichida ikki rais ketdi, bittasi bilan qirilishib keldim man chiqib, o'zim nima san odamlarga majlis o'tkazmaysan. Ikki yarim odasin ketdi, mana hozir uch oy bo'ldi bittasini kelganim. Kelganiga. Hali hech kim ko'rgani yo'q.
raisi. Qanaqasi deputat ko'rish mumkin? Mahallani raisi hech kim ko'rmaydi. Xo'p, shuning savolim. Demak, internetdagi YouTube portaliga joylashgan videoda farg'onalik 15 yashar kelin bilan 16 yashar kuyovni to'yi hozir ijtimoiy tarmoqlarda o'xshama bo'lyapti. Birovlar erta nikoh kerak deyapti, birovlar unga qarshi. Sizning fikringiz qanaqa? Mana bu yosh bolalarni, men ko'rdim videoni, yoshgina bola, hali yuzidan bir norasidalik ketmagan bolani uylantirib qo'yishibdi. Shunga munosabatingiz mana shu narsaga. Buni sababini oldin tik tomirini mana shu jamiyatda, mana shu hukumat yaratib qo'ygan jamiyatdan qidirish kerak. 18-20 mana bizani yosh o'zida o'zingizlarning yoshingizda ham 18-20-22 yashar to institutda o'qishni bitirmaguncha ota-ona ham turmushga bermasdi, ota-ona ham o'ylantirmasdi. Chunki bitta narsaning egasi bo'lsin deb. Endi hozir nimaga buni qilyapti? Majbur bo'lyapti. O'sha Farg'ona vodiysida majbur bo'lganki qilyapti. Negaki, bolalarni ham asim haligi kechirasiz gey degan narsani chiqardingiz gey demak mana bizani eski shahargacha fohishaxona ochildi endi gey shuning uchun ota onalar 15 yoshdami 14 yoshdami beryuborishga majbur bo'lyapti qizini 15 yoshdami 16 yoshdami 17 yoshdami uylantirib qo'yishga majbur ya'ni gey bo'lib ketmasin deb meni uylantiryaptimi ya'ni uylansa gey bo'lmas ekanmi bo'lmaydi ushlab qoladi bir birini ushlab qoladi bizmi bo'lmaydi o'sha ota ona majbur bo'lyapti shu narsani qilishga ota ona majbur bo'lyapti qizini yoshroq turmushga berishga chunki bu hech kutib bo'lmaydigan darajaga borib qoldi hozir hech qanaqa yo'lmi qolmayapti faqat mana shu yo'l bilan ota ona o'zini shu bolasini saqlab qolishga harakat qilyapti yosh bersa juda yaxshi bersin ko'tarsa o'shani ko'tarsa bersin o'shanga loyiq kuyov o'shanga loyiq qiz topilsa yigit topilsa bersin bergani yaxshi endi mana ba'zilar mana toshkentdan bek degan odam yozibdi payg'ambarlarimizni sunnati mana oysha onamizni 6 yoshlarda nikohlariga oldilar 9 yoshga yetganlarda madinada birga bo'ldilar va buni deb yozibdilar 6 yoshda emas bu har kim har xil narsani beradi 19 yoshda ekanlar oysha onamiz o'sha paytda rasuli akram sallallohu alayhi vasallamga turmushga chiqqanlarida 6 yoshda emas bo'lmagan gap hech qayerda 6 yoshda deganini o'qimagan har bir joyda 9 yosh deyilgan asosan 19 yoshda deb beriladi 19 yosh atrofida berilgani ma'qul deb hisoblaysiz a turmushga berilishi endi berilgani u qaysi yoshda bo'lishidan qat'iy nazar birinchidan qiz bola o'zi 9 yoshda yetiladi 12 yoshda o'g'il bola yetiladi haqiqiy normal holda o'sgan bola hayotda ota onani qo'ynida o'sgan bola shu 9 yoshda qiz bola 12 yoshda o'g'il bola yetiladi endi 9 yoshda 12 yoshda emas albatta o'sha birga turmush qila olish holatiga keladigan o'sha fiziologik rivojlanish o'sha darajaga yetganda bersa bo'ladi sovet davrida ham berilardi 16-17 yoshda ham berilardi o'sha paytda ozgina to'sovlik boshlandi negaki o'qisin chunki hamma o'qimishlilar kamayib ketgan ayniqsa erkaklarni ichida agar u erkak bola o'g'il bolalar yosh o'ylansa oila o'ylanib qolib o'qish bo'lmaydi nimaga davlatga ya'ni mamlakatga ishchi kuchi ilmli odamlar kerak bo'lgan o'sha paytda ana o'shaning uchun shu ilmli odamlarni bu narsa iqtidorli odamni juda tanlab olish qiyin bo'ladi o'sha iqtidorli odam shu o'zi ham shu 15-18-20 yosh orasida iqtidori ko'rinadi oilaga o'ralashib qolib ilmdan uzoqlashmasin deb o'sha qizlarni keyinroq turmushga berishgan sovet davrida va bu tajriba o'zini oqladi mana siz ham bir olima bo'lib erishdingiz shunaqami endi mani mayli rahmat inson huquqlari faoli va geolog olima Mo'tabar opa Ahmedova Ozod Nazar eshittirishini mehmoni bo'ldi suhbatni Abdulla Iskandar olib bordi rahmat omon bo'linglar